Kur'an tertili. Başlangıç Kur'an ta'limi. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi'llezî enzele alâ abdihi'l-kitâbe ve lem yec'al lehu 'ivaca. والصلاة والسلام على سيدنا محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم قرآن أوقوچلاري قرآن مخلصلاري. Bugün icazetiniz bilen Kur'an tertili dersliginin 16. dersini örgenemiz. Bu ders üşbu kollanmamızda harflarını, nutq tavuşlarını örgənişe bağışlanan derslerinin söngüsü hesablanadı. Bu derste biz 3'te 10'daş bilen tanışamız. Demek bu derste örgənedigen malumatlarımız zəl, za ve dad harfları haqqıda tuxtalış. Şüringdek 3 bu 10'daşlarının nutq tavuşları, yani zəl, va ve dad tavuşları bilen tanışamız. Dersdeki tayanç sözler ve atamalar quyidagilar. Tilning old yuzasi, oltishlar tilning yoni. İstilo, itboq, istifola. Zal, va ve dad harfleri. Zal harfi ham, va harfi ham, dod harfi ham, uchala harf ham bizga ma'lum bo'lgan harflar ustiga nuqta qo'yish bilan yasaladi. Zal dalning ustiga nuqta qo'yish bilan, va to harfi ustiga nuqta qo'yish bilan, dod sod harfi ustiga nuqta qo'yish bilan yasaladi. Demak, ular o'z shakldoshlaridan mana shu ustidagi nuqtasi bilan ajralib turadi. Ve ular bilen bir xil tuslanadı, daima bir xil yazıladı. Aldığı harfi koşuluş, keyingi harfi koşuluş, barcha suratlarda şekildaşları bilen bir xil tuslanadı. Zal undaşı. Zal undaşı til üç yüzesi bilen kürek tişler kırıdan çıkadı. Bunun için til üç yüzesi yukarı aldı tişler kırıge basıladı ve mahrecde hava akımı tosladı. Ama avaz bo'g'ilmaydi. Mana suratda ko'rib turganingizdek, zal undoshida tilning 3 yuzasi kurak tishlarga bosiladi. Bu degani fa undosh bilan mahrajdosh degani. Ama fa undoshdan buning farqi shundaki, fa da shovqin to'silmaydi. Avaz oqimi bardavom bo'ladi. As zalda ise o'sha shovqin to'siladi, ya'ni ovoz oqimi bo'g'iladi. Mana shu bilan asosan zal fa undoshidan farqlanadi. Boshqacha qilib aytganimizda zal undoshi jarangli, fa undoshi esa jarangsiz aytiladi. Az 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 mana shu ikkala undoshning farqi hisoblanadi. Ularning orasida asosiy farq mana shu, ya'ni zal jarangli, fa undoshi jarangsiz hisoblanadi. Binobarin zal undoshini ana shunaqa shovqin bilan aytish, fa fa tarzida aytish xato hisoblanadi. Yoki tilni bir yo'li tishlab olish, an ad da da tarzida aytish, bu ham xato hisoblanadi. Uni aynan va av tarzda, ya'ni bir mahorat bilan, nazokat bilan talaffuz etish kerak bo'ladi. Uni yo'g'on aytishdan ham saqlanish kerak, u doimo ingichka aytilishi kerak. Bu ham demak ta'kidlab o'tiladigan so'zlardan hisoblanadi. Zal undoshning talaffuzida til tishning orqasida qolib ketmasligi kerak. Az, az, bu hata. Aynen til, tişinin
tashqarisidan ko'rinadigan bo'lish kerak. Masalan, oldidan qaragan odamga tilning uchi ko'rinsin. Av, av. Shuning uchun biz til uchi demayapmiz. Til uch yuzasi. Til uch yuzasi agar kurak tishlarga bosilsa, tilning uchi, demak, tishdan tashqariga o'tishga to'g'ri keladi. Mana shu to'g'ri talaffuz hisoblanadi. Ingliz tilini bilgan kishilar uchun men bir narsani eslatib o'tmoqchiman. Val undoshi ingliz tilidagi masalan the file deb aytilgandagi the artikli bor. Aniqlik artikli. Mana shu artikldagi the tovushiga o'xshab talaffuz, o'xshatib talaffuz etiladi. Türk tili mutaxassislar, ya'ni turkiyshunoslar aytishicha, o'zbek tilida ham, ya'ni bizning qadimiy turkiy tilimizda ham mana shu the undoshi bo'lgan, mavjud bo'lgan, lekin tilning taraqqiyoti va o'zgarishi asnosida bu undosh tovush bizning tilga yot holatga kelib, bizga begona bo'lib, bizga bizning tilimizdan chiqib ketgan. Ammo aslida bizning qadimiy turkiy tilda ham mana shu undosh kabi tovush mavjud bo'lgan ekanini turkiyshunos olimlar ta'kidladilar. Umid qilamizki, bizning tilimiz mana bu undoshni talaffuziga, demak, inshaalloh osonroq keladi va biroz mashg'ulot qilishga to'g'ri keladi. Mana zal undoshi ustida mashg'ulot qilishga o'tamiz. 31-mashq. The The ذو أذ إذ أذ عذ ذر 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 ذه ذوق ذال إذن عذر ذوق ذهن ذرأ ذرع أذن مخذول أخذ يأخذ لذيذ ذلول ذنوب ذبذب مذهب آذن أذان ذاكرين Endi ushbu mashqni takroran biroz chaqqonroq suratda o'qib chiqamiz. The The Zu Az Iz Uz Uz Zar Zir Zur ذه ذق ذال إذن عذر
zavqu, zihnu, zara'a, zara'a, uzina, mahzulu, ahaza, ya'khudhu, lazizu, zalulu, zunubu, zebzebe, mezhebe, azanu, azanu, zakirine. Navbatdagi nutq tovushi va undoshi. Va undoshi zal undoshining mahrajdoshi bo'lib, uning yo'g'on shakli hisoblanadi. Ya'ni u za tovushidan istilo va itboq sifatlari bilan farqlanadi. Mana suratda ko'rib turganingizdek, va undoshining talaffuzida ham aynan tilning uch yuzasi kurak tishlarga uriladi. Faqat bu istilo va itboq sifatlari bilan, ya'ni tilning orqasi yuqori tanglayga harakatlanishi va havo oqimining til bilan tanglay o'rtasida dimlanishi bilan mana shu xususiyati bilan zal undoshdan farqlanadi. Suratlarni solishtirishingiz mumkin. Mana ikkala mahrajdosh undoshning suratini e'tiboringizga havola qilyapmiz. Mana buni bir tomonda zal undoshining surati, ikkinchisi va undoshining surati turibdi. E'tibor bilan qaralsa, mana tilning orqasining harakatida farq bor va va undoshida istilo undoshi bo'lgani uchun bu undosh halqum sal torroq holatda bo'ladi, ya'ni halqum torayadi. Zal undoshida esa bu holat kuzatilmaydi. Zal undoshi ham va undoshi ham jarangli undosh hisoblanadi. Va undoshidagi itboq va istilo sifatlari boshqa undoshlardagiga nisbatan biroz kuchsizroq ijro etiladi. Bu mana shu va undoshining xususiyatlaridan sanaladi. Bu undoshning talaffuzida ham tilni qattiq bosib qo'ymaslik kerak. Shuningdek, til tishning orqasida qolib ketmasligi kerak. Masalan, ko'pchilik va va tarzida aytadi, bu xato. Bu noaniq aytish. Shuningdek, ba'zilar va'ni yuqori oldi tishlardan emas, ya'ni kurak tishlardan emas, undan keyingi yon tishlardan talaffuz etishga o'tib ketib qoladi. Bu ham xato hisoblanadi. Va aynan kurak tishlardan talaffuz etilishi kerak. Va undoshini va va tarzida tilni bosmasdan, yaxshi bosmasdan noaniq talaffuz etish ham ko'pchilikda uchrab qoladi. Bu ham xato. Uning talaffuzida o'sha zilik, ya'ni pizillash mavjud bo'lishi kerak. Va, av, va, av. Mana shu tarzda uning talaffuzidagi pizilloqlik doimo tiniq hosil bo'lishi lozim. Endi va undoshi ustida mashg'ulot qilishga o'tamiz. 32-chi mashq. Va, vi, vu, av, iv, uv, lav, val, vil, vul, van, hav, va'du, zafer, gayzi,
Zalimu Nazimu Hizlu Zulel Zulmu Zahara Kazimu Azimu Galizu محفوظ ضمضم ظللنا مظلوم ظنونا مستعظم Endi ushbu mashqni takroran tezroq suratda o'qib chiqamiz. Va vi vu av İz, uz, lav, zal, zil, zul, zan, hav, zadu, zafer. غيظي ظالم ناظم حظل ظلل ظلم ظهر كاظم عظيم غليظ محفوظ ضمضم ظللنا مظلوم ظنونا مستعظم navbatdagi o'rganadigan nutq tovushimiz dod undoshi. Bu undosh arab tilidagi talaffuzi eng qiyin bo'lgan undosh hisoblanadi. Shuning uchun uni mana oxirida o'rganmoqdamiz. Dod undoshi tilning o'ng yoki chap yon qirg'og'ini yoki har ikkisini birdan yuqori oziq tishlariga urish bilan hosil bo'ladi. Bunda tilning o'ng yoni o'ng tarafdagi yoki chap yoni o'sha tomondagi, ya'ni chap tomondagi oziq tishlarga yohud har ikki yoni ikki tarafdagi yuqori oziq tishlarga qattiq uriladi. Mana bu suratda ko'rib turganingizdek, dod undoshi tilning yonidan hosil bo'ladi. Tilning mana bu yon qirg'og'idan hosil bo'ladi. Mana shu tilning yonini, demak, yo o'ng tomondagi, yo chap tomondagi oziq tishlarga urish bilan aytiladi. Yoinki malaka oshgan bo'lsa, imkoniyat bo'lsa, ikkala tarafni teng yuqori oziq tishlarga urish ham mumkin. Bunda dod nihoyatda mukammal, go'zal tarzda hosil bo'ladi, talaffuz etiladi.
Hozirgi sizga havola qilinayotgan suratda kesme surat bo'lgani uchun bu suratda demak mahraj aniq tushmay qolgan. Faqat bu yerda strelkalar bor, mana shu strelkalarni izohlab qo'yishimiz kerak. Dod undoshining talaffuzida o'ziga xos bir xususiyat bor. Ya'ni dod undoshining o'ziga xos bo'lgan sifati bor. Bu sifat istitola deb ataladi. İstitola degani cho'zilish, uzayish degan ma'noni anglatadi. İstilohda esa havo oqimining mahrajni, ya'ni tilni surishi natijasida til yonining oziq tishlariga biroz sirg'alib oldinga siljishini istitola deyiladi. Mana bu suratda havo oqimi ifoda qilingan. Havo oqimi go'yo demak mahrajga urilib, ya'ni tilning yoniga urilib, tilni oldi tarafga biroz siljitmoqda va mana shu sifat dodning xususiyati hisoblanadi. Buning talaffuzdagi ahamiyati qanday desangiz, bu asosan dod undoshi sokin bo'lganda ko'zga tashlanadi. Masalan, ad ad mana shu ozgina turib qolinishi tilning mahrajda oldiga biroz sirg'alishi hisobiga bo'lyapti. Agar bu sifat bo'lmasa, masalan, ad ad tarzida talaffuz etilar edi. Ad ad mana shu holat demak doddagi istitola sifati hisoblanadi. Buni o'zlashtirish biroz mashg'ulot talab qiladi, to'g'ri. Lekin qiyin narsa emas, mashg'ulot bilan buni egallash mumkin. Muhimi bu bizning Qur'on tajvididida, Qur'on ta'limida muhim ahamiyatga ega qoidalardan sanaladi. Dod mahrajining suratini yana ham tushunarliroq bo'lishi uchun tilning yuqoridan olingan surati va tanglayning ishtirok etish holatlari ham alohida surat bilan e'tiboringizga havola qilinmoqda. Mana bu suratda tilning yoni, dodning talaffuzda ishtirok etadigan qismi yashil rang bilan belgilangan. Tilning oldi yoni sariq rang bilan berilgan joyi esa dodning talaffuzida tanglayga biroz hiyol teksada, lekin dodning hosil bo'lishida bu asosiy ishtirok etadigan o'rin hisoblanmaydi. Tegadi xolos, lekin urilmaydi. Boshqacha qilib aytganda shunday. Ya'ni tilning mana shu joyi ham tanglayga tegadi, lekin qattiq bosilmaydi. Tanglayda ham xuddi mana shu holat ifodalangan. Tanglayda sariq rang bilan berilgan o'rin bu dodning talaffuzida tilning uch tegadigan joyi hisoblanadi. Lekin ko'k rangda belgilangan nuqta nuqta qilib belgilangan joyga mana bu dodning talaffuzida til rosmona tegadigan joy hisoblanadi. Dod undoshini demak tilning yonidan aytishga harakat qilamiz. Uni til oldida aytishning bugungi arab tiliga masalan bog'liqligi bo'lsa-da, lekin biz o'rganayotgan Qur'on tovushida bu talaffuz unchalik to'g'ri hisoblanmaydi. Shuning uchun tilning orqasi yonini harakatga keltirishga urinishimiz kerak. Dodning talaffuzida mashg'ulot quyidagicha bo'ladi. Tilning yonini tishlarga o'ng yo chap tomonga qaysi tomon qulay bo'lsa, o'sha tomonga harakatini ta'minlash kerak. Ya'ni tilni biroz tishlab bo'lsa ham, yoki e'tiborni mana shunga qaratib, xullas tilni o'ng chap tarafga harakatini faollashtiriladi. So'ng bo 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 deb tilni yonini urishga harakat qilinadi. O'ng yo chap tomonni qaysi biri kimga qulay bo'lsa, o'sha tomonni tanlab olinadi. Ko'pchilikka chap tomon qulay bo'ladi. Ba'zilarga o'ng tomon qulay. Endi ikkalasiga ham qudrati yetgan odam ikki tomondan aytsa yana ham yaxshi. Faqat bunda tilning o'rtasi tanglayga yopishib qolmasligi kerak. Bo bo bo'lib. Bu xato hisoblanadi. Til shu oziq tishlarga tegish bilan kifoyalanishi kerak. Ana tilni qayrab olganimizdan so'ng, ana undan so'ng dodning sifatlariga e'tibor beramiz. Dod yuqorida aytganimizdek istitola sifatiga ega, bu uning xos sifati hisoblanadi. Shu bilan birga dod istilo va itboq sifatlariga ham ega. Ya'ni uning talaffuzida til orqasi faollashib, tanglay tomon harakatlanadi va havo oqimi
til bilen tanglay ortasında dimlanadı. Endi dod undoshi üstüde mashg'ulot qilishga o'tamiz. 33-chi mashq. Do di bu ad id un had dah dih duh badu ضعفوا قابضوا ضيفوا عضلوا ضهبوا غضب مغضوب خضرا أرض مرض خاض ضاع يضيع فضل أضحك يضحك أرضعنا. Endi ushbu mashqni tezroq suratda takrorlaymiz. Do di bu ad id un had dah dih duh dadu di'fu qabadu dayifu adlu dahbu ghadabu maghdubu خضيرة أرض مرض خاض ضاع يضيع فضل أضحك يضحك أرضعنا. Demek dod undoshining mashqida ko'proq mashg'ulot qilishimiz kerak. Bizning ustozlarimizda shunday ustun bor edi. Masalan, mana shu dod undoshi, ya'ni shunga o'xshash talaffuzi qiyin bo'lgan undoshlarda o'rganuvchilarni bir hafta mashq qildirishardi. Bir
insan bir narsani qilsa, ikkinchisi ham shuni qilsa bo'ladi demak. Biroq inson qilganini inson qila oladi deydi-ku. Shunga o'xshash dod undoshini qorlarimiz juda yaxshi talaffuz qiladilar. Arablarning mujavid qorlari esa juda nihoyatda güzel tarzda talaffuz qiladi. Demak, bir inson qilganini boshqa bir inson ham qilishi mumkin. Mana shu nuqtai nazardan olib qaralganda, dod undoshini har bir o'rganuvchi, har bir demak Qur'on talibi talaffuz eta olishi mumkin. Faqat mashq qilish, ozgina mashg'ulot qilish ko'proq bo'lishi kerak. Tajvid ilmining ustozlaridan buyuk muhaqqiq olim Muhammad ibn Jazari rahmatullohi alayh o'zlaridan oldingi mutaqaddim tajvid ilmi ulamolaridan naql qilib ularning aytgan so'zlarini o'zlarining mashhur tajvid ilmiga doir she'riy asarlarida keltirib tajvidga ta'rif berib aytadilarki va laysa baynahu va bayna tarkih illa riyadatu mri'in bifakkih. Tajvidga amal qilish bilan tajvidga amal qilmaslikning orasida kishining jag'ining mashg'uloti orasida farq bor xolos deydi. Ya'ni kim jag'ini ko'proq ishlatgan bo'lsa, mashqni ko'proq qilgan bo'lsa, u tajvidni ado eta oladi. Kim mana shu joyda demak nuqsonga yo'l qo'ysa, u tajvidda nuqsonga yo'l qo'yadi. Dodning talaffuziga doir yana bir narsani eslatib o'taman. Men dod undoshning talaffuzida ko'pchilikda sodir bo'ladigan xatolardan biri bu dimoq ishtirokini qo'shilishi. Mo, bo, an, al. Mana shu talaffuzda kimdir xuddi tajvid bilan aytayotgandek tasavvur qiladi o'zini. Aslida esa bu xato. Doning talaffuzida dimoq yo'li berk bo'lishi kerak, u dimoqsiz tiniq aytilishi kerak. Bo, ad, ad, ad sokin aytilganda ham dimoq yo'li ochilmasligi kerak. Dod undoshdagi istitola sifati doimo dod undoshida mavjud hisoblanadi. Faqat sokin bo'lganida bu sifat yana ham yaqqolroq ko'zga tashlanadi. Endi ushbu dars undoshlarni nutq tovushlarini o'rganishga bag'ishlangan so'nggi darsimiz bo'lgani uchun xulosa sifatida e'tiboringizga bir ma'lumotni havola etamiz. Bu ham bo'lsa ayrim sokin undoshlarga xos holatlar haqida. Ayrim sokin undoshlarga xos holatlar bor, ularni sanab o'tamiz. Ba, jim, dal, to, qof tovushlari sokin bo'lganida qalqala qilinadi. Ta va kaf undoshlarida ham sifati dimlangan havoni kuch bilan qo'yib yuborish bilan biroz urg'uli ado topadi. Shin undoshida sokin bo'lganida tafashshi sifati yanada ravshan zohir bo'ladi. Dod tovushida istitola sifati sokin bo'lganida, ya'ni dod undosh sokin bo'lganida aniqroq ijro topadi. Bu qoidalarni birma-bir yuqorida har birini o'z o'rnida o'rganib o'tdik. Bu yerda xulosa sifatida e'tiboringizga havola qilinmoqda. Endi navbatdagi topshiriqqa o'tamiz. 25-chi topshiriq. Dod tovushining mahraji va talaffuziga xos sifatlarni aytib bering. Quyidagi savollarga javob bering. Tilni oltishlar orasiga olib aytiladigan undosh tovushlar nechta? Zal tovushi qaysi nutq a'zosida qanday hosil bo'ladi? Zal tovushining fa undoshidan nima farqi bor? Zo tovushi qaysi undosh tovushga o'xshaydi va undan qaysi jihatlari bilan farqlanadi? Dod undoshi qanday xususiyatlarga ega? Dod undoshining mahrajdoshi bormi? Istitola deganda nimani tushundingiz? Sokin dod undoshi qanday talaffuz etiladi? Dod va zo undoshlarini noto'g'ri talaffuz etish shakllaridan qaysilarini ayta olasiz? Alhamdulillah, mana shunday qilib nutq tovushlarining barchasini o'rganib o'zlashtirib o'tdik. Endi keyingi darslarda
Bularını salıştırma üsulü de ham bir kadar okşaş undaşlarını örgənib ötəmiz. Ondan sonra inşallah Kur'an okşaya dair sanaklı yine kaydalar var özü. Öşe kaydalarını örgənib inşallah ondan sonra Kur'an tılavatıya cazım kılamız. Allah özü asan eylesin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.